açık sud majlislarida ishtirok etish huquqi bor. O'zi yetib kelyapti mana shu yergacha to'g'ri. Ozgina qoldi. Tomish-tomish turibdi o'zi to'g'ri. Har kuni o'ylayman, shu ishni tashlab ketsammi deb. 4 yildan ortiq muddatga ularni ozodlikdan mahrum etish haqida qaror qabul qildi. Mana asosiy maqsadim haqiqat ro'yobga chiqishi. Va mana asosiy maqsadim har kim o'zini harakatiga nisbatan to'g'ri qonuniy javobgar bo'lishi. İnsan hukukları boyunca bir nodavlat tashkilotida raisini o'rinbosariman. Bir vaqt o'zida jamoatchilik asosida yurdi faoliyat yuritaman, ya'ni u uchun oylik olmayman. O'rtoqlar, to'g'risi bugun hani ham shanimga juda ko'p gaplar bo'ldi. To'g'risi, qayerdadir qaysir sudyani ushlab urdimmi? Yo'ni oyoq-qo'lini bog'lab olib turib, qo'rqitdimmi-ki, yo pichoq ko'tarib bordimmi, yo kimdir uni yaqinda zalojnikka olib, mana shunaqa qaror chiqarasan, bo'lmasam anaqa bunu bir narsa qilaman deb qo'rqitdimmi o'rtoqlar? Qonuniy sud protsessida ishtirok etish sudga bosim degan emas. Huquqiy ongni oshiraylik endi o'rtoqlar. Men haqiqatan to'g'risini aytsam, juda anot ruhiyatimga qattiq ta'sir qildi. Qachon men jinoyat qildim? Qachon sudga bosim qildim? Shu sud jarayonida ochiqlik nuqtai nazaridan, jamoatchilikda qonuniy nazorat nuqtai nazaridan ishtirok etayotganligim qachondan beri sudga bosim sifatida talqin qilinadi? Bo'lmasam qonunlarni umuman olib tashlaydik bo'lmasam. Hozir yo'q joydan men jinoyatda ayblanmayman o'rtoqlar. Ana ham shunaqa nima bor. Ana. Hozir nima qilay bo'lmasam, mana bo'lmasam yig'ishtirib ketishim kerak. Men o'zim qilayotgan ishimni qanchalik qonuniy to'g'ri tushib ekanligini yaxshi tushunaman. Menga nisbatan bo'lgan tuhmat deb men qabul qildim. Shaxsiyatimga nisbatan bo'lgan tuhmat. Men meni sindirish yo'lida bo'lgan harakat deb qabul qildim. Menim ishim ko'p to'g'risi. Mana xohlayman. Har kuni o'ylab uyg'onganimda turaman. Qachon shu ishlardan ketar ekanman? Qachon missiyam tugar ekan meni? Qachon menam bir tinch hayotga ketar ekanman? Bilasizmi, orzu qilyapman, orzu qilaman. Menam ketaman, qutuladi mandan ham. Ko'p qutulasizlar. Menim o'lib turgan joyim yo'q to'g'risi. Charchayapman mana. Menam ketaman gap. Agar men xalaqit berayotgan bo'lsam, men chetga chiqishim mumkin. Ertaga arizam yozib ketishim mumkin. Agar adolat haqiqatni yuzaga chiqishiga xalaqit berayotgan bo'lsam, agar sudga bosim ko'rsatgan bo'lsam va bosim ko'rsatganim isbotini topsa, o'rtoqlar bir kun ishlamayman. Deputatlikdan ketaman. O'rtoqlar, bugun o'zim guvoh bo'lgan bir holatdan kelib chiqib ko'pchilik ketkizmoqchi bo'lgan bir ikkita masala bor. Shu haqda o'zim fikrlarimni aytmoqchiman. Toki kelgusida kelib chiqish mumkin bo'lgan qanaqadir huquqiy oqibatlarni oldini olish nuqtai nazaridan. Bugun vaqt orasida to'g'risi ozgina vaqt topib Toshkent shahar jinoyat ishlari bo'yicha sudida bir sud protsessida o'zim kuzatuvchi sifatida ishtirok etib keldim. Ya'ni qonundan har bir fuqaroni ochiq sud majlislarida ishtirok etish huquqi bor, ya'ni kuzatuvchi sifatida jarayonlarni kuzatib borish mumkin. Bu profilaktik xarakterga ham ega, ham sudlarimiz qanchalik ochiq shaffof bo'layotganligini kuzatish imkoniyatini beradi. Keyinchalik shu yerdan odam o'ziga qanaqadir xulosalar olishi mumkin. Bugun aytmoqchi bo'lganim, o'rtoqlar, Toshkent shahar jinoyat sudining apellyatsiya instansiyasida bir singlimiz, ya'ni 18 yoshga to'lgan bir yosh fuqaroni ishi ko'rib chiqildi. Bu qizimiz demak internetdan foydalanishda o'zi bilib-bilmagan holda bir qator taqiqlangan videolarni tomosha qilganligi va keyinchalik Telegram orqali o'sha taqiqlangan bir qator o'sha axborotlarni o'zini tanishlarga yuborish oqibatida qanaqadir suhbatlar qilish oqibatida ana bugun jinoiy javobgarlikka tortilib ketdi. To'g'ri, endi biz ham harakat qildik, ularning ota-onalari kelib, yaqinlari murojaat qilganidiki, jamoat kafilligiga olgan holda iltimos, shu qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazo berilsa-yu, unga imkoniyat berilsa, sababi qiz juda ham yosh va o'sha internetdan foydalangan vaqtida u voyaga yetmagan 17 yosh bo'lgan. Shularni inobatga olib, o'zini harakatlari qanchalik huquqiy oqibatga olib kelishini anglamagan holda xatolikka yo'l qo'ygan. Iltimos befarq bo'lmanglar degan uchun to'g'risi orada vaqt topib tezini borib keldim va sud o'z o'rnida fikr so'raganida, mana shu jamoatchilik
vakili sifatida mana o'zim fikrimni bildirdimki, ya'ni mana shu qizimizni mana shu ochiqda yurgan vaqtda oliy ta'lim muassasasiga o'qishga topshirib, o'qishga kirgan ekan. Mana shu o'qishini davom ettirish, kelajakda o'zini hayotda yo'lini topish uchun imkoniyat berish nuqtai nazaridan biz qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazo berish so'ragandik, lekin afsuski sud baribir o'sha 4 yildan ortiq muddatga ularni ozodlikdan mahrum etish haqida qaror qabul qildi. Endi balki bu masala bizni bir qator mana shu yoshlar bilan ishlaydigan, ayniqsa ayollarni o'sha jamiyatda tengligi, ularni jamiyatda o'rnini topishiga yordam ko'rsatadigan bizni bir qator shu nima deydi, organlarimiz tomonidan, balki ko'rilar, komissiyalar tomonidan albatta bunga munosabat bildirilar. U qizimizni balki tashlab qo'ymay qanaqadir yana jamoat kafilligiga olish, o'qishini davom ettirib, kelajakda o'zini o'rnini topishga ko'maklashish uchun manimcha befarq bo'lmaydi. Va bu o'rinda men iltimos qilib qolgan bo'lardim, bizni o'sha gender masalalari bo'yicha komissiyamiz bor, xotin-qizlarni jamiyatda o'rnini topishga ko'maklashadigan shunaqa davlat, nodavlat tuzilmalarimiz bor. Bu yerdagi faollar albatta bu qizimizni taqdiri bilan qiziqib, ularni o'sha o'qishini davom ettirish va keyinchalik ozodlikdan bog'liq bo'lmagan o'sha jazo berilishda o'zlarini bir balki jamoatchilik nuqtai nazaridan o'zlarini bir pozitsiyalarini bildirar. Men so'rab qolgan bo'lardim ochig'i. Ko'pchilik mahallani faollari ham kelishdi. Lekin baribir shu sud tomonidan shunaqa qaror qabul qilindi. Men o'ylaymanki, bu qizimiz agar shu qaror bilan ozodlikdan mahrum qilinib, 4-3 oy berdi qoladigan bo'lsa, bu kelajakda uni sinishiga olib kelishi mumkin. Va o'zini gaplarida ham bilinib turibdiki, qizimiz o'zi anglamagan holda mana shunaqa javobgarlikka sabab bo'lgan bo'ladigan harakatni amalga oshirib qo'ygan. Bu ham bo'lsa, mana shu internetdan foydalanishda bir qator me'yorlarga, ya'ni qaysi manbalar taqiqlangan va qaysi o'sha axborotlarni tarqatish mumkin emasligini anglamaganligini oqibatda bo'lgan. Shuning uchun o'rtoqlar, mana siz ochiq ko'z bilan nima deydi, hushyor bir ong, diqqat bilan eshityapsizki, bilib qo'ying, iltimos sizlardan taqiqlangan o'sha manbalar bor, taqiqlangan saytlar, kanallar bor, ular haqida ularni ro'yxati bilan albatta tanishib olishinglar kerak. O'rtoqlar, internetdan foydalanasizlar, bilib bilmay turli Telegram kanallaridan keladigan axborotlarni tanishlarga, guruhlarga jo'natib qo'yishinglar mumkin. Iltimoslardan shunda e'tiborliroq bo'linglar. Ma'lumotni aytmoqchiman, Adliya vazirligini saytida o'sha qaysi manbalar taqiqlanganligi ro'yxati keltirilgan. Shunga albatta e'tibor qaratish kerak o'rtoqlar. Agarki siz ham yana bilib bilmay shunaqa axborot tarqatishga yo'l qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz yoki uni telefoningizda saqlab qo'ysangiz, o'sha qizimiz ham saqlab qo'ygan ekan bilib bilmay, bu jinoiy javobgarlikka va boshqa javobgarlikka sabab bo'lishi mumkin. Yoki internetda bilib bilmay kimnidir haqorat qilib qo'ysangiz, tuhmat qilib qo'ysangiz ham bu javobgarlikka sabab bo'lib qoladi o'rtoqlar. Shuning uchun sizlardan iltimos, hushyorlikni oshiraylik. Bugun bu qizimizni misolida shaxsan o'zim ham ko'rdim. To'g'risi chiqib ketishda qizni ota-onasini oldida o'zini tutishi, hali o'zini onasini bag'riga ham to'lmagan qizda, endi yosh 17 yoshda shunaqa harakat qilib qo'yibdi, bu javobgarlikka olib keladigan oqibatlar keltirib chiqaryapti. Shu nuqtai nazardan albatta ota-onalar ham hushyor bo'lishlari kerak. Shuning uchun o'rtoqlar, sizlarga iltimos qilmoqchi bo'lganimiz, hamma o'zini oilasini o'sha davrasida, yaqinlar davrasida kunini o'tkazishni xohlaydi. Arzimagan mana shunaqa e'tiborsizlik, arzimagan nima deydi, harakat alal oqibat ozodlikdan mahrum qilish bilan o'sha tugayapti to'g'risi. Shuning uchun bu o'rinda men biror tomonda ayblamoqchi emasman, lekin bu yerda asosiy shu kamchilik e'tiborsizlik oqibatida. Bu tarqatayotgan, yuborayotgan ma'lumotim unaqa yomon emas-ku degan, qanaqadir bu yerda bir noto'g'ri harakatlar yo'q-ku degan ba'zan xulosa nuqtai nazarlar ham bu noto'g'ri bo'lib chiqishi mumkin. Shuning uchun sizlardan iltimos, birinchi navbatda o'sha rasmiy manbalar, ya'ni Adliya vazirligining o'sha saytida keltirilgan qaysi manbalar taqiqlangan, o'sha bilan tanishib olinglar iltimos. Men ertaga o'zim ham harakat qilaman shu internet kanal orqali o'sha sayt ssilkalarini beraman. Sizlar tanishib olinglar, o'zingizlar uchun bilib olinglar.
Keyingi masala bu internetda o'sha haqorat qilib qo'yish yoki bilib bilmay tuhmat qilib qo'yish holatlari bilan bog'liq o'rtoqlar. Agarki siz kichkina davrada, ya'ni ko'pchilik e'tibor qilmaydigan yoki ma'lum bir odamlarning orasiga kimnidir haqorat yoki tuhmat qilib qo'ysangiz, bu birinchi holatda bu ma'muriy javobgarlikka olib kelishi mumkin, ya'ni jarima bilan bu jarayonda odamlar qutuladi. Masalan, misol tariqasida aytsam ham, yaqinda ba'zilar balki ko'rgandir, Surxondaryo viloyatining Boysun tumanidan bir fuqaro chiqib, meni ham nima dedi? Haqorat qilib qo'ydi, nima dedi? Onamdan haqorat qilganligi uchun men ularni o'sha huquq muhofaza qilish organlariga ularning ustiga ariza berdim va ular o'sha ma'muriy javobgarlikka tortildi, ya'ni jarimaga tortildi. Nima uchun jinoiy javobgarlikka tortilmagan sababi shuki, u kishi tarqatish maqsadida buni haqorat qilmagan. Tarqatgan odam umuman boshqa odam. Ular telefon orqali haqorat qilgan, o'sha yozib olingan zapis keyinchalik tarqatilgan. Tarqatgan odam to'g'ridan-to'g'ri internetga chiqib, bu kishining o'zi emas. Shuning uchun ma'muriy javobgarlikka tortildi. Agarki internetga chiqib, ochiqchasiga haqorat qilinadigan bo'lsa, u endi ma'muriy javobgarlikka sabab bo'lmaydi o'rtoqlar. U to'g'ridan-to'g'ri jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Buni nima mas'uliyat e'tiborini hisobga olish kerak. Agar bilmasdan turib shunaqa haqorat qilib qo'yib yoki tuhmat qilinadigan bo'lsa, internet orqali chiqib o'zi tarqatsa, shaxs u jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi va bu ozodlikdan mahrum etish bilan tugashi mumkin. O'rtoqlar, shuning uchun buni mas'uliyatini bugun his qilishimiz kerak. Zamon shuni talab qilyapti o'rtoqlar. Arzimagan bilib bilmay qilgan harakatni o'zi mana men to'g'risi juda ham nima o'zim ham ta'sirlandim. Bugun shu 18 yoshli qizimizni, singlimizni endi shu nima deydi, reshetka orqasida qolib ketganligi va uni olib chiqa olmaganligimiz to'g'risi o'zimga ham juda ta'sir qildi. Men hali ham bo'lsa shu boshqa shu yoshlar bilan ishlaydigan ayollarni jamiyatda o'rin topish bilan ishlaydigan shunaqa tashkilotlarimizni nima deydi, shu masalaga e'tibor qaratishlarini so'ragan bo'lardim. Oilamizni o'sha bo'lgan sudda jinoyatchilar bo'lish Toshkent shahar apellyatsiya instansiyasi buni ko'rib chiqildi. Qiziqsalar albatta ularni topadi va ularni qanaqadir qonundan chiqmagan holda qo'llab-quvvatlashga harakat qiladi degan umiddaman. Shu jumladan bizda gender komissiyamiz bor. Senatda keyin ayollar masalalari bo'yicha shaxsan senat raisimiz Tanzila Kamalovna o'zlari ham ko'p alohida e'tibor qaratadilar. O'ylaymanki, bu masala ham ularni qanaqadir e'tibordan chetda qolmaydi va qonuniy qanaqadir ko'mak ko'rsatish choralarini ko'radi degan umiddaman. Singlimizni tashlab qo'yish kerak emas, ularni o'qishini davom ettirishga biz ko'maklashishimiz kerak. Baribir sudni o'sha hukm qilish, qaror chiqarishdan ko'zlangan asosiy maqsad bu profilaktik xarakterga ega va uni tuzalishi, tarbiya topishiga qaratilgan. Agarki sud uni umuman keyinchalik hayoti buzilib ketadigan qaror qabul qiladigan bo'lsa, albatta bundan ko'pchilik norozi bo'ladi. Shu jumladan bugun bo'lgan holatda men o'zim ham to'g'risi qo'shilmayman bu bo'lgan qabul qilingan qarorga. O'rtoqlar, shuni aytmoqchi edim, asosiy yetkazmoqchi bo'lganim. Endi shu bilan birga bugun internetdan bir qator o'sha xabarlar, ma'lumotlar, fikrlar tarqaldi. Mani o'zimni faoliyatim bilan bevosita bog'liq, bu ham bo'lsa o'sha sud jarayonlarida ishtirok etishim bilan bog'liq. O'rtoqlar, bir narsani hisobga olaylik. To'g'ri, men deputat sifatida meni ham ishlarim ko'p, global masalalar bilan ishlashim kerak, ishlarim ko'p. Lekin qachonki bir saylovchimi, fuqaromi kelib eshik tagida men bu yerda ko'z yosh qilib turib, o'rta deputat, yuring sudimizda bitta qatnashib bering, ko'ring holatga guvoh bo'ling desa-yu, men uni qanday inkor qilaman? Agarki imkoniyat topib, vaqt topib borishni qanaqadir uddasidan chiqa olsam, mayli u qanaqa qaror bo'ladi boshqa. Mani asosiy maqsadim haqiqat ro'yobga chiqishi va mani asosiy maqsadim har kim o'zini harakatiga nisbatan to'g'ri qonuniy javobgar bo'lishi. O'tgan davrda holimizmi yo'qmi, o'sha uzoq yillar davomida O'zbekistonda oqli hukm bo'lmaganligi haqida gapiryapmiz. Bo'lmagan haqiqatdan. Prezidentimizning tanqidlaridan keyin mana sud tizimida bo'layotgan bir qator ijobiy ma'nodagi oz bo'lsa-da islohotlardan keyin biz ko'ryapmizki, juda ko'p oqli hukmlar bo'ldi. Buni aytmasam 3000 dan oshib ketdi oqlanganlar. Birgina mana Toshkent shahri o'zida mana shu 9 oylik yakuni bo'yicha 120 ga yaqin shaxslar oqlanibdi. Ular birinchi instansiya yoki qaysir instansiyalarda aybdor deb topilgan. Ya'ni biz bugungi sharoitdan kelib chiqib
sudlarımız her doim 100% doğru karar kabul qilyapti deya olmaymiz. Çünkü oqlovlar bunu ko'rsatyapti. Demek o'sha agar aybsiz aybdor deb topilgan bo'lsa, nohaq aybdor deb topilgan bo'lsa, bu odamlar kurashdan to'xtamaydi. Ve bu normal holatki, kurashda o'zini qanaqadir jinoyatga daxli bo'lmaganligi, uni aybi yo'qligini isbotlashga u harakat qiladi. Shu jarayonlarda ayrim paytlarda men ham inson huquqlari bo'yicha bir nodavlat tashkilotining raisini o'rinbosariman. Bir vaqtda o'zida jamoatchilik asosida yurdi faoliyat yuritaman, ya'ni u uchun oylik olmayman. Asosiy ishim deputatlik to'g'ri. Va mana shu bizning inson huquqlari bo'yicha jamoat tashkilotidagi o'sha jamoatchilik asosida tekin ishlaydigan faoliyatimiz ko'proq bu insonlar huquqini himoya qilish, unga yordam ko'rsatish bilan bog'liq. Boshqa shaxsiy bir yerda manfaat yo'q. Va shu orqali O'zbekistonda adolatli, adil sudlovga erishish, odamlarni rozi qiladigan kuchli fuqarolik jamiyat qurish yo'liga hissa qo'shish bu. Shu jarayonlarda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksi yo'l qo'ygan, ya'ni huquq berganki, inson huquqlari bilan shug'ullanadigan shunaqa jamoat tashkilotlariga sudlarda ayrim holatlarda murojaatdan kelib chiqqan holda qaysidir o'sha ayblanayotgan yoki sudlanayotgan tomonni jamoat himoyachi sifatida ishtirok etishiga huquq bergan. Va men bugun muhokama qilindi bir ishda, Shovotlandiya degan bir juda ko'p muhokamaga sabab bo'lgan ish bor. Ana shu ishda jamoat himoyachi sifatida ishtirok etib kelyapman. Bu sudga bosim ko'rsatish degani emas, ya'ni jinoyat protsessual kodeksining talablaridan kelib chiqqan holda shu yerda berilgan huquqlar bor. Ya'ni jamoat himoyachisi sud jarayoni davrida haqiqatni yuzaga chiqish yo'lida iltimosnomalar kiritish mumkin sudga. O'zining fikrlarini aytish mumkin. Bu qonuniy, bu normal holat aslida va bu biz bu yerda tarafkashlik qilayotganimiz yo'q. Bu yerda haqiqat yuzaga chiqishiga harakat qilyapmiz. Balki asosiy aybdorlar umuman tashqarida yurgandir, umuman aybsiz odamlar o'tirgandir degan gumonam bo'lishi mumkin va hali sud bu bo'yicha yakuniy o'zining qarorini qabul qilgani yo'q. Aybsizlik prezumpsiyasidan kelib chiqsak, biz sud toki yakuniy qaror qabul qilmaguncha hech kimni qotil ham deya olmaymiz, aybdor ham deya olmaymiz. Chunki konstitutsiya kafolatlagan uni aybsizlik prezumpsiyasini. Toki sud yakuniy qaror bilan belgilab bergandan keyingina uni aybdor deyish mumkin. O'rtoqlar, to'g'risi bugun mana ham shanimga juda ko'p gaplar bo'ldi, to'g'risi men xolislik tarafdoriman, haqiqat yuzaga chiqsin. Hali sud oxirgi nuqtani qo'ymasdan turib nimaga buni aytyapman? Sababiki o'tgan davrda ko'rsatdi, 3000 dan ortiq odamlar oqlanyapti. Ortiq. Ya'ni demak 3000 dan ortiq odam shu paytgacha nohaq ekan. Nohaq sudlangan, nohaq hukm qilingan bo'lib chiqyapti. Qanaqa bir adashmasdan farishtadek to'g'ri qaror qabul qilib bersa-ki, keyinchalik oqlov bo'lmasa. Bizda amaliyot ko'rsatyapti, demak xatolar bo'lib turibdi o'rtoqlar. Keyinchalik bo'lsa ham kech bo'lsa ham haqiqat yuzaga chiqyapti. Va mana asosiy xohishim ham shu haqiqat yuzaga chiqsin. Haqiqat yuzaga chiqishini istashlik bu tarafkashlik. Qaysi qotilni tomonini olyapti degani emas. O'rtoqlar. I ayrim holatlarda mana sudga bosim ko'rsatish. Bosim qilishda ayblashlar ketyapti o'rtoqlar. Sudga bosim qilish bunaqa bo'lmaydi. Ya'ni sud qonunda berilgan huquq kafolatlardan kelib chiqib sud jarayonida savol berish, iltimosnoma kiritish, fikr mulohazani aytish bu sudga bosim ko'rsatish degani emas. Qonun bunga yo'l qo'ygan. Shu qonunda berilgan huquqdan foydalanyapmiz. Haqiqat yuzaga chiqish nuqtai nazaridan. To'g'ri, bu mayda ish bo'lishi mumkin. Lekin bitta insonni taqdiri, bitta insonni o'sha haqiqati yuzaga chiqish yo'lidagi shu kerak bo'lsa, men to'g'risini aytay, bu kattami kichikmi bunga qaramayman. Bir inson uchun o'zini aybsizligi yoki aybdor bo'lib chiqishi belgilab berishda qanaqadir ishtirok etish qonuniy yo'l bilan bu katta ish deb unga qabul qilinishi, bir inson uchun bu katta ish bo'lishi mumkin. Kimdir uchundir kichkinadir. Lekin har birimiz o'zimizni tanamizdan o'tkazib his qilganimizda buni ko'ramiz. Va bizning maqsadimiz, mana asl maqsadim haqiqat yuzaga chiqsin. Va haqiqatdan aybdor bo'lsa jazosini olsin. Bo'l, bunga e'tiroz yo'q. Shuning uchun o'rtoqlar sudga bosim qilish haqida birovni ayblayotgan vaqtida sudga bosimni o'zini isboti bo'lish kerak. Ya'ni men qayerdadir qaysir sudyani ushlab urdimmi? Yo uni oyoq-qo'lini bog'lab olib turib qo'rqitdimmi-ki, yo pichoq ko'tarib bordimmi, yo kimdir uni yaqinni zalojnikka olib, mana shunaqa qaror chiqarasan, bo'lmasam anaqa buni bir narsa qilaman deb qo'rqitdimmi o'rtoqlar?
Bu hazır yukarıda bildirilgen fikirlerde doğrudan doğru menge koyulgen ayblo bu cüde ağır ayblo. Doğrusu fikirde bildirilgen yaptı. Lekin onu akbara tarkaçıştı masuliyeti hakkında yapır yapbiz. Sütke basım korsatkenlik üçün cinayi cevap geldik var. Lan buna kadar cinayetke yol koyatkenim yok ortaklar. Eğer ki kimdir bana ayblayatken olsa yerteyi bunu ispatla veriş gerek. Sütke basım korsatkenim ispatlanmaydıgen olsa üstü bu ictimai tarmoq internet orqali menga ayblov qo'yilyapti, sudga bosim o'tkazilyapti deb. O'rtoqlar, meni jinoyatda ayblanyapman hozir. Agar u isbotini topmasa, bu menga nisbatan internet orqali qilingan tuhmat bo'ladi. Va internet orqali qilingan tuhmat uchun jinoiy javobgarlik bor. Shuning uchun men yana aytmoqchi bo'lganim, o'rtoqlar, meni nimadadir ayblanayotgan bo'lsa, buni asoslari keltirilishi kerak. Men sudga bosim o'tkazib jinoyat qilmaganman hech qayerda. Bu juda og'ir ayblov. To'g'risi. Men qonuniy berilgan huquq kafolatdan kelib chiqib foydalanyapman o'rtoqlar. Qonuniy huquqdan foydalanish u sudga bosim degani emas. Hozir shu fikrlarda, shu tarqatilgan nimalarni to'g'risi ma'lumot. Shaxslar familiyalarini aytmay qo'yib qoling. Bu shaxslarga nisbatan meni hurmatim hali ham yo'qolmagan. Men hurmat qilaman ular. Balki ular bilmagan holda qilayotgandir. İli bilmadım yana başka kimdir kıldı da mı ben düşünmeye kaldım. Yaxşı bu yengil ayıbı olmaz. Şunun için ortalığı iltimas. Eğer ki kim midir sütke basım kılıçta ayıbı etken bulsak, onu ispat delili buluş gerek. Basım kılıçta uzunu şakirleri var. O balda kotarı var bu sütte korkutken ben mi? Ya bıçak tıradım mı? Ya kim midir uğurlayıp getip korkuttum mı? Bu ispatını tapış gerek ortalığı. Ha, qonuniy sud protsesida ishtirok etish sudga bosim degani emas. Huquqiy ongni oshiraylik endi o'rtoqlar. Xohishimiz faqatgina haqiqat yuzaga chiqsin. Yakunida huquqiy bahoni sudda o'zi beradi. Hozir menga bunaqa ayblov qo'yilishi, meni jinoyatda ayblanyapman men hozir. Va men haqiqatdan to'g'risini aytsam, juda ruhiyatimga qattiq ta'sir qildi. Qachon men jinoyat qildim? Qachon sudga bosim qildim? Bu paralel internet orqali chiqib aytilyapti bu o'rtoqlar. Bunaqa emas-da endi. Men jinoyatchi emasman-ku. Hozir agar o'sha sudga bosim qilganim qonunan tasdig'ini topmaydigan topadigan bo'lsa, men jinoyatda ayblanmoq javobgar bo'lib ketishim kerak. O'rtoqlar, men unaqa hech qilganim yo'q. Qonuniy berilgan kafolatda, ya'ni jinoyat protsessual kodeksi yo'l qo'ygan huquq imkoniyatlardan kelib chiqib, meni shu sud jarayonida ochiqlik nuqtai nazaridan, jamoatchilikda qonuniy nazorat nuqtai nazaridan ishtirok etayotganligim qachondan beri sudga bosim sifatida talqin qilinadi? Bo'lmasam qonunlarni umuman olib tashlaylik bo'lmasam. Qonunda bu kafolat berilgan-ku. Endi qonundagi kafolatdan foydalanish shunaqa bosim deb talqin qilinadimi? Unda men jinoiy javobgar bo'lishim kerak. Bo'lmasam menga nisbatan tuhmat bo'lyapti bu. Internet orqali qilingan tuhmat uchun ma'muriyam emas, jinoiy javobgarlik bor. Shuni muhtaram, men hech kimga bosim qo'rqitmoqchi emasman. Eslatma sifatida aytyapmanki, o'rtoqlar, birovni nimadadir internet chiqarib orqali chiqib, aniq shaxsi familiyasini aytib ayblashda bu so'zli mas'uliyatini his qilaylik tarqatilayotgan axborotni. Hozir yo'q joydan men jinoyatda ayblanmayman o'rtoqlar. Ani ham anonimam bor. Ana hozir nima qilay bo'lmasam, mana bo'lmasam yig'ishtirib ketishim kerak. Istagimiz bor yo'g'i odil sudlovga ko'maklashish, ochiqlik ta'minlash, fuqarolarning roziligini olish. Shuni orqasidan endi bo'xtonga, tuhmatga qolsak, albatta buni javobgarligi bor. Hozir men shu turishda meni sudga qilgan bosimni isbotlab beringlar. Agar isbotini topmaydigan bo'lsa, bular javobgar qiling deb 100% talab qilishim mumkin. Qaysi sudyaga borib bosim qilibman men? Bu tuhmat-ku menga nisbatan. O'rtoqlar, internet orqali qilinayotgan tuhmat ma'muriy emas, jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Va bu javobgarlikka tortish, buni so'rash meni o'zimda qolayotgan ixtiyorimdagi huquq. Men insoniy odamgarchilik nuqtai nazaridan uni talab ham qilmasligim mumkin huquq muhofaza qilish organlaridan. Lekin o'rtoqlar, to'g'ri tushuninglar. Sudda qonuniy ishtirok etish bu bosimga kirmaydi. Shuni
axborot tarqatayotgan shunaqa fikr bildirayotgan hurmatli o'rtoqlardan men iltimos qilaman. Ularni hurmat ham qilaman. Ma'lum bir sohalarda men hurmatimni yo'qotmaganman. Hurmat qilaman. Fikr erkinligi nuqtai nazaridan boshqa, lekin fikr erkinligi tuhmatga olib kelish kerak emas.